Korxonangizda sizni jamoangiz bilan sizni o'rtangizdagi munosabat qanaqa bo'lishi kerak? Masalan, korxonangizda xodimlaringiz bor, ayrim rahbarlar bor. Aytadiki, men xodimimga juda yaqin bo'ldim. Birgalikda ovqatlandim, birgalikda o'tirdim, turdim, birgalikda aytalik, transportda yurdik, birgalikda bitta joyda o'tirdik. Juda yaqin bo'lganim uchun xodim taltayib ketdi. O'zidan ketdi, haddan oshdi, qo'pol hazillar qiladigan bo'ldi. Bu yaxshi emas ekan. Yaqin bo'lish xodim bilan yaxshi emas degan fikrga kelib, endi xodim bilan rastayaniyani ushlab, uzoq masofa saqlab, salom bersam o'sha yerdan bosh qimirlatib, "Valaykum assalom" deb qo'l bermasdan masofani saqlashni boshlang. Masga aytamanki, ikkalasi ham noto'g'ri. Juda ham yaqinlashish ham noto'g'ri va uzoqlashish ham noto'g'ri. Juda uzoqlashadiganlar bor. Uzoqdan salomlashadi. Yaqin munosabat qilmaydi, tabassum qilmaydi, u bilan suhbatlashmaydi. Uni problemalaridan xabar yo'q. Uni qalbida nimalar sodir bo'layotganidan bexabar. Bu ham noto'g'ri, chunki bunisida siz juda ham uzoqlashyapsiz, sovuq bo'lyapsiz. Birinchisida esa siz juda ham yaqinlashyapsiz. Xodim bilan biznes egasining o'rtasidagi munosabat ota va farzandning o'rtasidagi munosabatga o'xshaydi. Farzand otasidan qo'rqib turadi, shu bilan birgalikda otasini yaxshi ko'radi. Xuddi shunaqa bo'lish kerak. Ya'ni lider, haqiqiy lider, uni qo'l ostidagi komandasi liderdan qo'rqib turish kerak va shu bilan birgalikda uni yaxshi ko'rish kerak. Masalan, bizga otamiz bizni so'ksa ham, baqirsa ham, urushsa ham, baribir otamizku, otamizni yaxshi ko'ramiz u baribir. Voz kechmaymiz otamizdan. Xuddi shunaqa narsa bo'lish kerak. Lider o'sha zolotaya seredina deydi, o'rta yo'lni tuta olish kerak, topa olish kerak.